Qizlarjonlar, bu modelni chiroyliligini ko'ringlar. Ajoyib model. Shifon bilan satin kombinировать qilingan. Качество si juda ham zo'r. Mayda toshlar bilan bezak berilgan. Qaranglar. Tugmachalari ham toshli, juda chiroyli. Юбочка si shunaqa ajoyib. Man hammanglarni kutaman, qizlar, kelinglar. Lady Lord do'konlarida eng chiroyli, eng sara, eng qulay, eng zamonaviy ko'ylaklarimiz juda ham ko'p. Man sizlarni Lady Lord do'konlarida kutib qolaman. Qizlarjonlar, bu qora rangi. Bardozini kiyib ko'rsatdim-ku. Qorasi juda chiroyli. Toshlar bilan bezak berilgan, tugmachalari ham toshli. Shifon bilan kombinировать qilishgan. Юбочка si shunaqa chiroyli, beli резиночка da. Ajoyib model, qizlar. Размер lari 42 dan 48 gacha. Eng kichik размер ni kiyib ko'rsatdim. Hammanglarni Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli model, qaranglar. Kiyganda juda ham chiroyli. Abaya shunaqa qo'nishlari bilan bezak berilgan. Juda ham chiroyli. Toshlarni qaranglar, yenglari shunaqa chiroyli. Ajoyib model. Размер lari 42 dan 48 gacha. Men eng kichik размер ni kiyib ko'rsatdim. Kimga shunaqa chiroyli liboslar kerak bo'lsa, Lady Lordga kelinglar. Hammanglarni Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Qizlarjonlar, mana shunaqa chiroyli двойка larimiz bor. Abaya, buni qo'nishlari bilan bezak berilgan. Toshlarini qaranglar, yoqalarini qaranglar. Королевский, juda chiroyli. Ajoyib model. Размер lari 42 dan 48 gacha. Shunaqa chiroyli modellarimiz juda ham ko'p. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa bayramona, shohona ko'ylaklarimiz bor. Bularning chiroyliligini qaranglar. O'zlari logolarini qo'yishgan. Рабочий кармашка lari bor. Mana, juda chiroyli. Yenglarini qaranglar. Toshlarini yonib turishini qaranglar. Juda ham chiroyli. Lady Lord do'konlarida kutib qolaman, kelinglar. Размер lari 40 dan 48 gacha. Qizlarjonlar, shunaqa shohona, bayramona ko'ylaklarimiz bor. Qaranglar, ajoyib. Judayam chiroyli. Qaranglar. Logolarni qo'yishgan, shunaqa chiroyli qilib yenglarini chiroyli bezashgan. Qizlarjonlar, размер lari 40 dan 48 gacha. Men eng kichik размер ni kiyib ko'rsatdim. Shunaqa judayam chiroyli modellarimiz ko'p, mana magazinimiz to'la. Kelinglar, Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Qizlarjonlar, buni go'zalligini ko'ringlar. Ajoyibligini ko'ringlar. Buni shohona, bayramona ko'ylakligini ko'ringlar. Siz haqingizda gapiradigan ko'ylaklar bor bizning do'konimizda. Kiyasiz, shunaqa lobar, dilbar, go'zal, maftunkor ayolga aylanasiz. Kelinglar, Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Размер lari 40 dan 48 gacha. Hamma ranglari, размер lari bor. Kelinglar. Joylar, man haqimda so'ragan ekansizlar, javob beraman. Lady Lord do'konini asoschisi bo'laman. Bizani ikkita magazinimiz bor. Atlas Media Parkning ikkinchi etajida, eskalatordan chiqqaninglarda orqa tomonda Lady Lord do'koni. Yana bitta magazinimiz Afsona savdo markazini uchinchi etajida Lady Lord do'koni. Bizani ish faoliyatimizda asosan yoshi ulug'roq ayollarimizga mo'ljallangan bo'lib, kim oyisiga, buvisiga, qaynonasiga sovg'a olmoqchi bo'lsa, bemalol kelinglar. Do'konimizda chiroyli liboslar juda ham ko'p. O'ranganlarga ham, o'ramaganlarga ham, uzunroq французский длина da liboslarimiz juda ham ko'p. Dam olishga borishda спортивный variantdagi kiyimlarimiz ko'p. Ko'proq mana bu sanatoriylarga borganinglarda kiyadigan двойка larimiz ko'p. Qizlar, hammanglarni Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz va sizlarga xizmat qilayotganimizdan biz xursandmiz. Hammalaringiz uchun man kelinglar, o'zinglarni, o'zliginglarni chiroyli liboslar bilan shu joyda alkash chalkash joylar. Bu libosi go'zalligini ko'ringlar. Ajoyib model. Горошка da shunaqa chiroyli, yenglarini qaranglar, o'zgacha qilib fason qilishgan. Belida замочка si bor, judayam chiroyli. Orqasida shunaqa бантик lar qo'yishgan и украшения lar bilan bezak berishgan. Размер lari 3, 4, 5, 6, enimdagisi 3 размер i. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, libosimizni go'zalligini ko'ringlar. Ajoyib model. Размер lari 42 dan 48 gacha. Shunaqa chiroyli натуральный shifon. Подклад i ham натуральный. Terlatmaydi, qizib ketmaysizlar. Yumshoqqina, muzdekkina, kelinglar. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Qizlarjonlar, итальянский shifon, yumshoq, yengil, ajoyib. Yenglari фонарик qilingan, judayam yumshoq. Qaranglar, chiroyli model. Подклад i ham КБшка. Judayam ajoyib, badanga yoqadigan narsa. Razmerlari 42dan 48gacha. Lady Love do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Go'zalligini qaranglar libosimizni. Juda chiroyli, badanga yoqadigan yumshoq narsa. Рабочий кармашка lari bor. Logolarini qo'yishgan shunaqa chiroyli qilib. Muntoshlarni qaranglar, qo'l ishlari bilan bezak berilgan. Orqalari ham shunaqa, yelkalari juda chiroyli. Razmerlari 40 dan 48gacha. Lady Love do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli ko'ylagimiz, qaranglar. Ajoyib. Штапель bu, qizlar. Украшения larni qaranglar. Yenglari shunaqa chiroyli. Judayam chiroyli. Рабочий кармашка lari bor. Toshlar bilan bezak berishgan. Yumshoq. Razmerlari 40 dan 48gacha. Lady Love do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, ko'ylakni go'zalligini ko'ringlar. Штапель bor. Yumshoq, yengil. Yenglarini qaranglar. O'zgacha qilishgan. Ham резиночка da chiroyli qilib bezak berishgan. Toshlari bor shunaqa. Oldida ham shunaqa qo'l ishlari bilan bezak berilgan. Mana рабочий кармашка lar bor. Штапель bu, yumshoq, yengil, ajoyib model. Razmerlari 40 dan 48gacha. Lady Love do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, bu ko'ylagimizni go'zalligini ko'ringlar. Qo'l ishlari bilan bezak berilgan, yumshoq, yengil марлёвка, ХБшка. Havo o'tkazadigan narsa. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Mana shu joyigacha пуговица lari рабочий. Etagidagi кружева larni qaranglar, qanaqa chiroyli, juda go'zal. Kelinglar. Lady Love do'konlarida kutib qolamiz. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli model. Kiyganda juda ham chiroyli turadi. Razmerlari 42 dan 48 gacha. Eng kichik razmerni kiyib ko'rsatdim. Badanga yoqadigan yumshoq narsa. Натуральный hammasi, ткани shifon, подклад i ham natural. Kelinglar. Lady Love do'konlarida kutib qolamiz. Qizlarjonlar, bu libosimizni ko'ringlar, двойка. Kiyganda shunaqa chiroyli turadi. Ichidagi ko'ylagini ham yengi uzun, mana shu yerda turadi. Juda ham chiroyli, yumshoq, yengil. Orqasida applikatsiyalar qilingan. Kardiganini shunaqa chiroyli model. Lady Love do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, рабочий кармашка lar bor. Yumshoq, yengil, ХБшка paxtali. Buni qaranglar, ajoyib model, toshlarini qaranglar, chiroyli. Shunaqa kim oldi yopiq, uzun yenglari xohlasa, kelinglar. Lady Love do'konlarida kutib qolamiz. Joylar, shunaqa chiroyli model, kiyganda juda ham chiroyli, yumshoq, yengil, bayramona, shohona, chiroyli ko'ylaklarimiz bor, qaranglar. Kiyganda shunaqa chiroyli turadi. Razmerlari 3, 4, 5, 6. Man sizlarga 3 razmerni kiyib ko'rsatdim. Lady Love do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa bahoriy ko'ylaklarimiz bor. Buni qaranglar, yozgi, bahorgi chiroyli model. Juda ham chiroyli, yumshoq, yengil, натуральный, hammasi tabiiy matolardan qilingan. Качество si juda ham zo'r. Lady Love do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, juda ham badanga yoqadigan yumshoq narsa, paxta bu. Zo'r narsa, качество sini qaranglar. Tugmachalar bilan shunaqa bezak berilgan, украшения lar bilan. Ajoyib. Bu menga katta, qizlar, man 50 razmerni kiyib ko'rsatdim. 56 gacha bor. O'zimizni 62 ga ham to'g'ri keladi. Shunaqa chiroyli modellarimiz juda ham ko'p. Kelinglar. Lady Love do'konlarida kutib qolamiz sizlarni. Ajoyib model, qizlar, kiyganda zo'r turadi. Razmerlari o'zimizni 64 gacha bor. 50 dan boshlanadi, 64 gacha bor. Juda ham chiroyli, yumshoq, yengil, bayramona, shunaqa kundalikka ham kiyishga zo'r. Kelinglar, Lady Love do'konlarida kutib qolamiz. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli двойка. Yo'qdek turadi eninglarda, yumshoq, yengil, mazza narsa. Yenglarini qaranglar, shunaqa gipyurlar bilan bezak berishgan, tugmachalari shunaqa chiroyli. Oldida tugmasi yo'q, lekin ustidagi kardiganini, ko'ylagini yengi yo'q, mana shunaqa. Lekin chiroyli model. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Eng kichik razmerni kiyib ko'rsatdim. Lady Love do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli ko'ylak, qaranglar, kiyganda juda ham ajoyib. Натуральный shifon, подклад i ham натуральный. Yumshoq, yengil ko'ylak bu. Imitatsiya двойка qilingan, lekin ko'ylak yenglarini qaranglar, узор larini qo'l ishlari bilan bezak berilgan, shunaqa chiroyli qilib, ajoyib model. Razmerlari o'zimizni 64 larga ham keladi, katta razmerlari bor. Lady Love do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli ko'ylak. Shifon, yumshoq, yengil, ajoyib model. Shunaqa натуральный ткань. Mana bu yerda замочка lari bor. Imitatsiya двойка qilingan, lekin ko'ylak bu, qizlar. Juda chiroyli. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Man sizlarga eng kichik razmerni kiyib ko'rsatdim. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Joylar shifon. Shunaqa chiroyli, qaranglar. Galstuklar qilingan, yenglarini shunaqa chiroyli qizil kantlar bilan bezab berilgan. Judayam chiroyli. Razmerlari 42 dan 48 gacha. 42 razmerni kiyib ko'rsatdim. Belida замочка lari bor, натуральный ткани, shifon, подклад i ham ХБшка. Juda chiroyli, yumshoq, yengil, ajoyib model. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli model, qaranglar. Shifon, yumshoq, yengil, ajoyib model. Yenglari shunaqa chiroyli toshlar bilan bezab berilgan. Пуговица lari рабочий emas, shunaqa bezak qo'yilgan просто. Judayam chiroyli model. Razmerlari 42 dan 48 gacha. Man sizlarga 42 razmerni kiyib ko'rsatdim. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, тройка. Kiyganda judayam chiroyli, yumshoq, krep shifonga o'xshaydi. Material, качество si yaxshi. Razmerlari 3, 4, 5, 6. Man uchini kiyib ko'rsatdim. Кофточка si ham yangi manshetida. Кофточка si trikotaj, orqa tomoni oldi satinga o'xshagan yumshoq narsa. Ajoyib model.